boshida juda ham qiyin bo'ladi. Bir oydan keyin tanaffusdan so'ng yugurish bo'ldi. Ko'pchilik chim mumkin hali ham semizsan, nimaga hali ham rezultating yo'q deyishlar mumkin. Mayli, o'xshamadi. Mana 1 yildan beri o'xshamayapti. Barchaga assalomu alaykum. Ismim Xushnud To'rayev. Navbatdagi ozish bo'yicha atchot videoga xush kelibsizlar. Bilaman, hech bir nima desam, o'zimni ko'nglimdagi deb oza olmayapman. Nimagaligini tushuntirib o'tishim mumkin. Sababi menda immunitet nimagadir juda ham past va sal narsaga tez kasal bo'lib qolaman. Shuning uchun oxirgi marta kasal bo'lganda juda ham yomon kasal bo'ldim, mana tushuntirsam. O'shanga bir oy mana yana trenirovkani to'xtatib qo'ygan edim, dietani ham to'xtatgan edim. Shu sababli mani vaznimda o'zgarish bo'lmadi. Lekin yana hammasini boshqatdan noldan boshlaymiz. Xudo xolosa bugun sizlar bilan yana ozish to'g'risida kerakli ma'lumotlarni beraman, o'rgangan ma'lumotlar va bundan tashqari trenirovka jarayonini ko'rsataman sizlarga. Yana qanday qilib ozish uchun trenirovkalarni boshladim. Hozir esa sizlarga har doimgidek o'lchamni ko'rsataman. Tayyor videoni uzmasdan olamiz. Xo'p, sizlar ko'rayotgan manimcha 98-800 gram. Demak, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Mana ko'rdinglar, bir oydan beri 98-8 da turibman. Hali ham xudo xolosa bu yo'lga mana har hafta bir marta yana abjod video chiqarishni boshlayman. Har doimgidek tongimizni bir stakan suv ichishdan boshlaymiz, suv ichimizdagi shalaklarni yuvib chiqarish uchun. Oldin dieta tutardim, qanaqa, ya'ni ertalab ovqatlanmas edim, to abitgacha, lekin zalga borib juda kuchim yetmay qoldi, balki shundandir mo'tsa tutgandirman dietani. Endi bu safar endi ertalab ko'proq ovqat yeyman, abitgacha, tam 3-4 gacha, keyin oldindan keyin faqat dietik ovqatlarni yeyishni boshlayman. Tam salatmi, qovurilgan yoki qaynatilgan grudkami, qisqasi o'zgartiraman dietani. Nimagadir bu safar o'xshamadi. Pitserda qilgan dietam o'xshamadi O'zbekistonda. Bilmadim, balki O'zbekiston ovqati kuchliroq qilgandir, bilmadim. Qisqasi shunaqa. Ertalab har doimgidek bir stakan suvdan boshlaylar, ozmoqchi bo'lganlar. Ayni paytda men zalga ketyapman, trenirovka qilgani. Bugun yugurish kuni, ya'ni fizik nagruzka beramiz. Xudo xolasa, mana ko'rsataman. Qanaqa ashushenya bir oydan keyin yana boshqatdan boshlash hammasini. Umuman olganda sizlarga maslahatim, maslahatlarimdan biri bu boradigan joyingizlar yarim soat, 1 soatlik bo'lsa ham pishkom yuringlar. Shunisi zo'r, birinchidan toza havo, ikkinchidan sizga fizkultura bo'ladi va ma'lum bir miqdorda yog'larni erishiga yordam beradi. Eng oxirgisi zo'r foydasi bu pul ekonom bo'ladi. Shunga men mana zalga taxminan 35 daqiqada yetib boraman. Pishkom borib kelishni boshladim, xudo xolasa. Mana zalga yetib keldik, xudo xolasa hozir trenirovka jarayonlari boshlanadi. Men spetsialdan uydan kiyinib chiqdim, ya'ni zalga trenirovka qiladigan kiyimlarimni kiyib chiqqanman. Mana sizlarga bo'lsa aytganim, haligi termo kostyum issiq ham sovuq ham o'tkazmaydi. Juda ham zo'r terlatadi odamni. Уже терладим, уже ancha muncha kaloriya жигать qilib qo'ydim. Hozir endi gazni bosib yuguramiz. Demak, 15 daqiqa yugurdim. To'g'risini aytsam, juda ham qiyin bo'ldi. Nafasim siqilib qoladi. Xuddi o'pka joydan chiqib ketay deydi. To'xtatib qo'ygingiz keladi sirozi. Bo'ldi, normalni birinchi kunga bo'ladi, 5 daqiqa deydi. Keyin 15 daqiqadan o'tasiz, 10 daqiqa bo'ladi. Endi to'xtay qo deydi. Ichingizdagi yana bittasi kegimga yo'q deb turib, dalish yugurasiz. Через себя deydi. O'zingizni yengib dalish yugurish kerak. Yana yugurdim. Oyoqlarga og'riq o'tdi. Yani sekin bosh ham og'rishi mumkin ozgina. Bel, umuman butun badan og'riqishni boshlaydi. Mana shu joyda ozgina sabr qilish kerak va o'sha narsalarni yengib sabr qilsangiz, hamma og'riqlar o'tib ketadi. Mana trenirovka tugadi. Demak, bugun qilgan ishim bir oydan keyin tanaffusdan so'ng yugurish bo'ldi. Keyin 3ta podxoddan brus turnik atjimaniya qildim. Juda ham qiyin, hamma joyingiz og'riydi, qiyin bo'ladi, lekin to'xtash kerak emas. Omadga erishsiri bu doimiylik, to'xtab qolish kerak emas. Og'risa ham, nima bo'lsa ham, qiynalsam ham qildim bir amallab. Misol mana turnikni zo'rg'a 4 marta tortildim 3 podxoddan. Keyin brus qildim zo'rg'a 5 ta. Atjimaniya qildim 10 ta, zo'rg'a qildim bu narsani, lekin har kun trenirovka qilganingizdan keyin sekin-sekin ko'payib boradi. Shuning uchun to'xtab qolish kerak emas. Xudoga shukr, bugungi trenirovka yaxshi bo'ldi. Taxminan bir 200 kilokaloriya jigat qildim. Mana aziz obunachilar, uyga ham kelib oldim, eson-omon. Mashg'ulot juda ham zo'r bo'ldi, lekin shundan aytsam sizlarga,
hissiyotlanib, to'g'risi juda ham qiyin bo'ladi boshida, juda ham qiyin bo'ladi. Erinish kerak emas. Qo'lingiz og'riydi, oyog'ingiz og'riydi, hamma joyingiz og'riydi. Lekin maqsad qo'yilgan, shuning uchun maqsadga erishish kerak, vazifalarni bajarish kerak. Sekin-sekin yana formaga qaytishni boshlayman. Ozishda eng muhim ishni sizlarga aytsam, bu birinchi o'rinda nafsni tiyish. O'zim ochig'ini aytaman, o'zimni ham bu kamchilik, to'g'risi juda ham qiynalaman nafsimni tiyishga. Haligi pishirin ovqatni ko'rsam yegim keladi. Shuning uchun eng qiyin narsa bu nafsni tiyish ozishda. Shuning uchun birinchi o'rinda dieta, ya'ni shu qaynatiladigan ovqatlar, tam shunaqa yog'siz, qovurilgan yog'li narsalar yeyish kerak emas, tam shirinli, gazli suvlar ichish kerak emas. Men juda ham to'g'risi yaxshi ko'raman bu narsalarni. Shirinliklarni, gazli shu Pepsi, Cola'larni juda ham yaxshi ko'raman. Eng qiyini mana shu menda bo'ladi. Sportdan qiyinchilik yo'q. Men har doim oldimga qo'ygan vazifani bajaraman, trenirovkani qilaman, qancha yugurish kerak bo'lsa yuguraman, qancha upravlanma qilish kerak bo'lsa qilaman, lekin eng qiyini bu dieta tutish, to'g'risini aytaman sizlarga. Chunki aldash kerak emas. Ko'plar aldab, u yoq-bu yoq qilib, mana bundan qildim, bundan qildim deb o'zicha o'zini boshqacha ko'rsatadi, lekin hayotda boshqacha. Mana unaqa emas, ochig'ini aytaman hamma narsani. Dieta tutishga juda ham qiynalaman. Shuning uchun harakat qilaman, inshaalloh sekin-sekin yana dieta tutishga, endi sekin-sekin o'sha dieta rejimiga o'taman, chunki birdaniga dietaga o'tib ketish bu birinchidan sog'liqqa zarar, ikkinchidan badan qiynalib qoladi, siz dietani buzaverasiz. Palebo, men shunaqa bo'ldi. Birdaniga jo'skiy dieta tutib ko'rdim, bo'lmadi. Baribir nafsni yenga olmasdan shirin narsalar, ovqatlar, tam xona mantib pishadi uyda, chidolmaysiz, yeysiz baribir. Shuning uchun sekin-sekin endi ovqatning miqdorini kamaytirib, dietaga o'tishni boshlayman va haftada bir marta mana shunaqa har doimgidek atchot videoni chiqarib boraman. Ko'pchilik chim mumkin hali ham semizsan, nimaga hali ham rezultating yo'q deyishlar mumkin. Men harakat qilyapman, men to'xtaganim yo'q. Omadning siri, ko'p takrorlayman, bundan keyin ham ko'p eshitasizlar. Omadga erishishda qaysidir vazifani bajarishni siri bu doimiylik. To'xtab qolish kerak emas. Men to'xtab qolganim yo'q. Mayli o'xshamadi, mana 1 yildan beri o'xshamayapti. 1 yildan beri ozolmayapman. Mana endi yana boshqatdan boshladim, yana davom etaman. Davom etaveraman toki men shu narsaga erishmaguncha. Odamlar mana shunaqa tarzda omadga erishadi yoki qanaqadir bitta cho'qqiga chiqishadi. To'xtash kerak emas. O'zingizni o'sha yo'lingizni qidiraverasiz. Masalan, har xil dietalar tutib ko'rdim, to'g'ri kelmadi, u to'g'ri kelmadi, bu to'g'ri kelmadi. Ertalab och yurib ko'rdim, bo'lmadi. Kechki payt endi och yurib ko'raman. Ko'ramiz, mana shunaqa qilib o'zimga to'g'ri keladigan dietani tutaman, xudo xolasa. Ya'ni nima demoqchiman? To'xtab qolmanglar. O'xshamadimi? Sizdan kulishdi, kritikavat qilishdi, yozishdi, o'xshamayapti senda, bo'lmadi-yu, hali ham o'sha temami, hali ham o'zgarmoqchisanmi degan gap bo'ladi. Hozirgacha bo'lgan, menga hozirgacha aytishadi. Hali ham o'zganing yo'q, har doim ozish haqida video chiqarasan deyishadi. Gram esa to'xtash kerak emas. Men o'zimni o'sha ozish yo'limni qidiryapman. Qanaqa qilib ozsam bo'larkin? Inshaalloh bu safar juda ham jiddiy kirishaman va inshaalloh sizlarga va'da beraman, juda ham zo'r formaga kirishga va har bitta ozilgan kilogrammni sizlarga atchot qilib topshiraman. Men mana bunaqa narsa qildim, mana bunaqa ozdim, bu ishni qildim, mana bunaqa ozdim, mana buni yedim, buni yemadim, mana bunaqa qilsam ozolmadim degan videolarni chiqaraman. Mana sizlarga yana bitta o'sha ma'lumot, misol uchun men ertalab ovqat yemasdan yurib, kechki payt ovqat yeb ko'rdim, ozganim yo'q. Ya'ni ertalab ovqat yemasdan 12 birgacha och yurdim, trenirovka qilsam qo'llarim qaldirab qoldi, qiynalib qoldim trenirovka qilishga, demak nimadir yeyish kerak ekan. Endi Sankt-Peterburgda ham noch ishlardim. Nochdan ovqat yeb turib, keyin trenirovkaga borardim. Abotda yana den rejimdaman, ya'ni ovqatni ertalab turib yeyish kerak, shart ekan ovqat yeyish. Men xato qilmasam shu yerda ertalab ovqat yemasdan ertalab naborot baquvvat ovqat yeyish kerak. Keyin kechga yaqin mana salatlar uje kaloriyasi pastroq ovqatlar yeyish kerak. Asosiy vazifa ozishda bu ko'proq kaloriyani, nima deydi o'zbekcha, ruslarga jigat qilish deydi, kaloriyani yo'qotish qisqasi. Ko'proq kaloriya yo'qotishim kerak, shtobi badan kaloriya qidirishni boshlaydi, keyin yog'dan kaloriya olishni boshlaydi o'zimni tanamdagi yog'dan. Keyin mana shu yog'ni erishi ozishga olib keladi. Mana shu narsalarni sizlarga aytmoqchi edim, bugungi ma'lumotlar. Inshaalloh keyingi videolarimda ko'rishguncha hammangizlar Allohga omonat bo'linglar.